Salom tinchlik va xotirjamlik degan ma'noni anglatadi. Bu ikkisi har bir inson orzu qiladigan eng katta narsa va butun bashariyat umid qiladigan buyuk g'oyadir. Insonlar o'zaro salomlashishlari dinimiz ko'rsatgan yo'llanmalardan bo'lib, shu orqali muhabbat va do'stlik ziyoda bo'ladi. Yomon ko'rish va gina qudratga barham beriladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sizlarga bir ishni o'rgataymi? Agar u ishni qilsangizlar, o'zaro mehr muhabbatli bo'lasizlar. O'rtangizda salomni keng tarqatinglar dedilar. Salomni keng yoyish nabaviy odob bo'lish bilan birga u Allohning zikri hamdir. Kishining bergan salomiga 10 ta hasanot yoziladi. Salom berish sunnat bo'lsa, unga alik olish farzi kifoyadir. Salomning odoblari kichik kattaga, ulovdagi piyodaga, yurib ketayotgan o'tirganga, ozchilik ko'pchilikka salom beradi. Agar ikki kishi bir-birlariga yo'liqib qolsa, ularning eng yaxshisi birinchi bo'lib salom berganidir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam odamlarning Allohga eng yaqini birinchi bo'lib salom berganidir dedilar. Odamlar ko'p bo'lsa yoki kishi bergan salomini odamlar eshitmay qoldi deb o'ylasa, salomni 3 marta takrorlashi, shuningdek salom berish va alik olishda ovozni baland ko'tarishi mustahab sanaladi. Imom Navaviy rahmahulloh aytadi: "Islom dini ta'lim bergan sunnatga muvofiq salom berish, salom berilayotgan odam eshitadigan darajada baland ovozda salom berishdir. Agar eshittirmasa, salom berdi deb hisoblanmaydi." va unga alik olish ham vojib bo'lmaydi. Salomga alik olishning eng kam bo'lgan farz ko'rinishi salom berguvchi eshitadigan darajada baland ovozda alik olishdir. Agar eshittirmasa, zimmasidagi farz bo'lgan alik olish soqit bo'lmaydi. Salom odoblaridan yana biri tanigan va tanimaganga salom berish. Bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan islomdagi eng yaxshi amal qaysi deb so'radi. O'zot sallallohu alayhi va sallam qorni ochni to'yg'azishing va tanigan tanimaganingga salom berishing deb javob berdilar. Yurib ketayotgan ikki kishining o'rtasidan to'siq chiqib, keyin yana uchrashsa, salom berish mustahabdir. Garchi bu narsa takror bo'lsa ham. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sizlarning biringiz birodariga yo'liqsa, unga salom bersin. Agar ular orasini daraxt yoki devor yoxud tosh bo'lib qo'ysa, keyin yana yo'liqishsa, yana unga salom bersin dedilar. Odamlar yashaydigan uyga kirganda salom berib kirish mustahabdir. Agar uyda hech kim bo'lmasa, kishi kirganda o'zga salom berishi mustahab sanaladi. Yosh bolalarga salom berishni o'rgatish ham salom odoblaridandir. Anas ibn Malik roziyallohu anhu yosh bolalar oldidan o'tib ketayotib ularga salom berardi va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday qilardilar deb aytardi.